Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Eshitaman, marhamat. Men ishdan noqonuniy bo'shatilganimdi. Familiyangiz kim edi? Jumayeva Ra'no. Siz bilan telefon orqali gaplashdingiz. Gaplashdik. Qo'ng'iroq qildingiz. Qo'ng'iroq qilgandim. Maskamda qo'ydim, keyin shunda. Bemor. Keyin ular menga juda ko'p o'yin qildida ki, adolat bormi, yo'qmi? Oxirgi последний точка deb siz shu yerga kelyapman. Mana уже sud qaror chiqqan. Sud menga nima qilib chiqargan? Meni sizning foydangizga chiqargan. Meni foydamga chiqargan. Hech g'ayriqonuniy deb yozilgan, ijroga qaratilgan. Lekin ijroga 17-iyunda qaratilyapti, lekin bu shu tumanimiz mutasaddilari tomonidan cho'zilib ketyapti-da. Yoki meni bir bironta qarindoshim prokuraturada yoki ichish ishlarida ishlaganda edi, bu masalam davno hal bo'lib ketgan bo'laydi. Yoki men bitta boshliq bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Bironta organda ishlash kerak. Buni isbotini aytib beraymi? Ana shu janjalni boshlanishi, men shaharga ishlaganman. Nimaga bordim? Pazdarg'omga uy oldim, ipotechnik uy oldim, o'sha yerga bordim, ishga kirdim. U yerda nomutaxassislar ko'p ekan. Men zavod bo'lib ishlayman. Keyin mehnat kodeksida yozilganda, endi mehnat nimasida ta'limda yozilgan kadroviy tozalash degan narsa bor. Nomutaxassislarni nimalarini o'zi bu xalq ta'limini chiqargan, vazirlik chiqargan buyruqlarga qarab ishlarni ular chida olmay qoldi. Men adolatda bir o'zim bo'lib qolyapman-da, ular o'zi o'rganib qolganki, bayan nomutaxassis ishlatyapti. Bittasini isboti o'sha qonunda ishlaydigan odam Pazdarg'omda nimasi, bivshi nachalnik militsiyasining xotini Kattar Qo'rg'on diplomini sotib olgan, 3 yildan beri mehnatni tamom qilsa ham boshlanishdan dars berib kelar ekan. U xohlasa kelar ekan maktabga, xohlamasa 1 soatga kelmas ekan. Nima uchun shunday qilasan desam, endi men qonuniy ishlayapman u yerda. Men bilan ishing bo'lmasin, sen kimsanki, men nachalnik militsiyaning xotiniman deyapti. Mana bu prezidentni aldash, formadan foydalanish. Bu yerda oliy ma'lumotli diplomini ko'tarib ishsiz yurganlar qancha? Bu adolat qachon bu yerda? Men indamasam, siz indamasangiz, bunda adolat qachon O'zbekiston rivojlanadi bunda? Ana shunaqa narsalar juda ko'p. Ikkinchisi mana isboti. Mamatqulov Dilmurod 700 million so'm mana sud qarori ham bor. Bu qanday hokimni oldida o'tiribdi? Qonun yo faqat Jumayeva Ra'no uchunmi? O'zbekistonda chiqarilayotgan qonunlar faqat Jumayeva Ra'no uchun chiqarilyaptimi? Bu o'zi bor-ku, 145 ni olgan odam qanday bu hokimni oldida ishlashga haqqi bor? Har joyga bordim. Men oxirgi tochkam shu, lekin mana prezidentga ham yozyapman. Men sizni hurmat qilganimni eshitganimdan, o'sha adolatli inson deb eshitganimdan shu yerga keldim, oxirgi tochga. Hech kim quturgandan nima kelmaydi bu yerga, aka. Tembol kasalchilikda. Men 6 oydan beri ishlamaganimki, siz o'ylab ko'ring endi. 3 ta kreditim bor. Viloyat hokimiga ham, lechkalariga ham, avtovizivlargacha yozdim. Oxiri kuyib ketasizmi? Bu nima degani? Ana shu odamlarni hammasini meni ishdan tekshirib, mana odilona tekshirib chuqurroq. Xalq ta'limi o'yinxona bo'lib qolgan chunki. Ana shunday bo'lib qolishiga odamlarni o'zi ham aybdor. Oboradi pulini tiqadi kerak bo'lsa. O'sha boshqarma boshlig'ini ham orqasida odam bo'lmasa, bironki ishla olmaydi o'shalar. Ana shu mana mudira o'sha bilmas ekan, u yangi ekan, yangi chiqib ekan. A kadr nima qilyapti bu yerda? Firuz bitta katta Samarqand oblastiga bitta kadr qo'yib qo'ydi-da. O'sha odam nahotki mana shu prezident chiqarayotgan yo sudni qarorini bilmaydi bular. Bu nima degani? Yoki meni aybim o'sha joyda adolatni tiklashga harakat qilganimmi yoki meni aybim pul bermaganligimmi yoki orqamda prokurormi, bironta qarindoshim katta ishda ishlamaganligimmi yoki bir men hokimning qarindoshi bo'lishim kerakmi yoki bo'lmasa menga tankalik qiling, siz orqamda turing, men ham o'sha yerda bemalol ishlayman. Bu nima degani? Bu degani formadan foydalanib, mansabdan foydalanib o'sha prezidentga qilingan kunduzgi o'g'irlik degani. Mana shuni hammasini men yozgan nimalarimni hammasini fakti bor. Bularni oqilona tekshirilib, ana chiqqan kamomatni men shunday deganman. Lekin o'sha revizor kelyapti-ku, revizor kelganda ham o'shani bular savdolashadi. Kamomatni to'lamaydi bular. Revizor bilan yopilyapti-da, men garantiya beraman. Borib kerak bo'lsa nima qilyapti? Yopib kelyapti shu narsani. Nima ekan? Orqasida bitta ichki ishlarda ishlaydi. Garantiya beraman, Xudoning oldida ham, Allohning oldida ham mana shu narsa. Bu nima degani? Bu degani prezidentga, davlatga xiyonat. Biz davlatni o'zimiz yaratyapmiz, demokratik davlatni. Men gapirmasam adolatni, boshqasi gapirmasa kim gapiradi? Oddiy xalq qachongacha bunday qo'y, barans, lahatronlar yashash kerak emas-ku? Menga o'xshagan adolatli odamlar hech kimga keragi yo'q ekan. Men o'sha narsani his qilib ko'rdim o'zimda. Ana shu jonimdan to'ygan uchun kelyapman bu yerga. Agar normal ishim davom o'tib ketganda edi, men o'tiraydim, bu yerga ham kelmaydim. Adolat yo'q. Xalq ta'limida umuman adolat yo'q. Xalq ta'limi birinchi o'rinda turishi kerak adolatli bo'lib, lekin yo'q. O'sha kadr ham, o'sha kadr ham unga ham ming marta bordim. Ishonasizmi? O'tgan umrimgacha chimachiydi.
Men bu yerda odam o'ldirmadim. Yoki mehnat shartnomasi degan narsa bo'ladi ishchi bilan o'sha korxonani. Mehnat shartnomasida hech qanday talablar buzilmagandi, mana sud chiqarib bergandan keyin ham oyoq turib turibdi. A bu nima degani? Men shunga narsaga oydinlik kiritishim kelyapti. Nima degani bu degani? Sudda qaror chiqyapti yoki sudda qarorni ham mensimaydigan boshliqlar bu nima degani? Oddiy xalq yoki men Amerikaga ko'chib ketayapman yoki boshqa nima olib ketayapman, fuqarolik olib ketayapman, O'zbekistonga shunaqa agar adolat bo'lmaydigan bo'lsa, shu rahbarlar tomonidan odamni oyoq osti qilaversa yoki millati, irqiga, puliga qarab bunaqa hamma narsani yopti-yopti qilaversa, bu O'zbekiston hech qachon rivojlanmaydi. Tim bo'li, ana bo'yicha mana bu adolat bo'lmagan. Mana prezident masala aytibdi, kambag'alchilikni qisqartiringlar deyapdi, ayollarga yordam beringlar degan. Men video selektor juda ham siyosatga qiziqaman. O'zim maktabda a'lo baholarga bitirganman, har kuni ko'rib boraman. Kambag'alchilikni qisqartirish prezident qarori chiqaryaptimi? Men kambag'al bo'lmay hozir bor-ku, ikki dunyom kuyib ketdi. Nimaga deganda 3 oy, 3 mana 3 ta kreditim 6 oydan beri to'lamaganmiki. Bankrotman, o'zim oqizoraman hozir. Qayerga? Penya ustiga penya, penya. Men o'zi viloyat hokimligiga ham yozganman bu narsalarni. Hammaga yozdim, bitta sizni mana hurmat yuzasidan birinchi payetiplari bilan kelyapman. Buni hammada xabari bor bu narsalardan. Nimagadir qonunlar oddiy xalqqa boshqacharoq bo'lyapti bu yerda. Mansabdor shaxslarga boshqacharoq qo'llanilyapti. Rana xolani gapirib bo'ldingmi? Bo'ldim, gapirib. Qo'shimchasi qolmadi. Qo'shimchasi bo'lsa gapiraman. Masalan, taxmin. Mayn. Mana Rana xolani siz arizangizni oldik. Mana yuqorida aytgan vajlaringizni hammasini mana arizangizda ko'rsatgan ekansiz. Mana ichki ishlar xodimini turmush o'rtog'i Qo'ziyev va Sojidadan tortib, boyiga aytganingiz Eshmurodov, Hajiyev, O'raliqlar hammasi bor. Arizani o'qib chiqdim bittalab hozir. Shu mashinaga huquq bo'lsangiz arizani nimasiga oxiriga. Mana telefon nomerini yozing. Telefon raqamini. Nima yozganmi? Farqi yo'q qaraysiz. Faqat bitta narsani iltimos qilaman, shu odilona chuqurroq tekshirilishi. Adolatli ko'rib chiqing. Adolatli ko'rib chiqishingiz kerak. Buni mashina tekshirgan, urgangan paytda xolisa siz o'zingiz ham qatnashasiz. Siz ishtirokingizda ko'rib chiqadi prokuratura xodimlari. Yo'q, bu prokuroringiz ko'rmasin desangiz, o'zgartirib beraman. Qonunda agar siz aytgan vajingiz to'g'ri kelsa, uni qarindoshi desangiz yoki o'sha raddiya berish o'zi nimalar bor-da, tartib nimalar bor, qonun bilan belgilangan. Qo'ya to'g'ri keladigan vajlar istibot tasdig'ini topsa, uni o'zgartiramiz. Halol va adolatli ko'rib chiqishadi. Lekin o'sha odamni vijdoniga ham bog'liqda kim bo'lishidan qat'iy nazar. Men sizga 3 marta telefon orqali gaplashdim. Men qabulimga keling dedim, men qabulimga olib keldik dedim. Prokurorni eshitsak bo'ladimi? Shu mashinas bo'lsa, shug'ullangan prokuratura xodimi. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Musulmon Xushiddin, 9-bo'limda. Maskim olib. Ularga uni yordamchisi Musulmon Xushiddin, 9-bo'limda bo'lib. Hurmatli bir prokuror, shu masalada shug'ullanganman. Ya'ni 2 kun oldin o'zimga ham uchrashgan. Ishga tiklash masalasida bevosita adolat ariza olganman. Arizadan keyin shu kunda o'zida xaltamni topshirib berib, ya'ni arizada opa ma'muriy javobgarlik topdi, chunki jinoyat javobgarlik topish masalasini so'ragan, ya'ni ishga tiklash sud qarori bajarmayotgan bo'yin. Shu ma'muriy javobgarlik masalasi birdan ko'rilib, 28-iyul kuni, 29-iyul kuni opa ishga tiklandi, shu ta'minlandi. Ishga tiklandi? Ha. Endi opaning qolgan vajlari, ya'ni xaltam 29-iyul kuni ishga tiklandi. Endi opani qolgan majlari, ya'ni xalq ta'lim bo'limida qonun buzilish holatlari, moliyaviy xato kamchiliklar bo'yicha alohida arz olindi. 30 banddan ortiq bandimdan o'qib yozib bergan, har bir bandini mutaxassis jalb qilib ko'rganman. Bu vazifa bo'lsa, qanoatlantirgan. Rahmat. Mana siz gapirib bo'ldingiz, to'g'rimi? Yana bitta savol beraman sizga. Mana sizni vajlaringizni mana ko'rishdi, mana ko'rdingiz, fuqarolar ko'p hali bu yerda. Mana bu yerda birinchidan mana Samandar Mustafa qilib o'tiribdi, viloyat prokurori o'rinbosari. Bu kishi juda halol, adolatli o'rinbosarlardan. Poytaxtda ishlagan, Toshkent shahrida yuqori lavozimda ishlagan. Aynan mana shu yo'nalish bo'yicha ta'lim sohasini juda yaxshi, mukammal biladi. Hozir bu kishiga o'tasiz. Bu kishiga o'tib, mana vajlaringiz bilan, mana bu xodim bilan birga o'tib, bu yerda hozir podrobni yana holatga oydinlik kiritib, voyaga aytyapsiz-ku, boshqa savollarim bor deyapsiz. Hozir o'tib yana boshqa vajlaringiz yangi holatlar bo'lishi mumkin boshqa. Mana bu yerda sizni qabul qilishadi, keyin menga bular fikrini aytadi, oxirida biz fikrlashamiz. Sizni arizangiz tumanga tushirilmaydi. Sizni arizangiz Samarqand viloyat prokuraturasida malakali prokuror tomonidan o'rganiladi. Rahmat, keyin shu tumanga.